Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Nihol mukofoti sovrindori Nigora turmush o'rtog'i Oybek uchun o'z qo'llari bilan sovg'a tayyorladi. Xonanda Oybek 1987 yil 8 oktyabr kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. U bugun 34 yoshini nishonlamoqda. Shu munosabati bilan Nigora unga qo'l mehnati bilan qilingan sovg'ani hadya qildi. Biz ham kanalimiz va barcha muxlislar nomidan Oybekka uzoq umr, sihat-salomatlik tilaymiz. Yana bir bor tavallud ayomingiz muborak bo'lsin.